Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu yil o'qishga kirmasak bo'lmaydi, qattiq tayyorlanish kerak. Bo'ldi, xo'p, oyijon. Maktabimga yetib borgandan keyin telefon qilib qo'yaman. Yaxshi o'tiring. Hasan, maktabimizga keyin yangi qiz shu bo'ladi. Abdazim, shu qizni nomerini olsang, bitta обед manda. Bo'ldi. Обед tayyor qilib turaver, hozir kelaman. Qani, ko'ramizda. Yaxshi qiz, avtobus kutyapsizmi? Gap ochishga boshqa bahona topolmadingizmi? Yaxshi qiz, siz mani nesib tushunyapsiz? Bu yerda bitta o'zingiz avtobus kutib turishingiz g'alati. Тем более avtobus hali beri kelmaydi. Yuring, man sizni o'zim kuzatib qo'yaman. Siz ham 5-maktabda o'qiysizmi? Ha, man 11 yildan beri 5-maktabda o'qiyman. Biz ham yaqinda Toshkentdan ko'chib keldik. Endi men ham shu maktabda o'qiyman. Yuring unda. Bitta обед ga tushdik-ku, o'rab qo'ydi-yu. Shunaqaga o'xshaydi, san aytganchalik bor ekan. Yurchi. Mana shu maktab bizning maktab bo'ladi.